Hammaga salom do'stlar. Bugun biz ingliz tilining eng ko'p ishlatiladigan va muhim grammatik elementlardan biri the artikli haqida gaplashamiz. Darsimizni boshlashdan oldin sizga bitta iltimos. Telegram kanalimizga obuna bo'ling, u yerda deyarli har kuni qiziqarli kontent chiqadi. Havola video ostida. Endi esa darsimizni boshlaymiz. The artikli ingliz tilida definite article deb ataladi. Bu shuni anglatadiki, gapirayotgan narsa yoki shaxs oldindan ma'lum va aniq. Masalan, the sun quyosh yoki the moon oy deganimizda biz aniq bir quyosh yoki oy haqida gapirgan bo'lamiz. The artikli qachon ishlatiladi? Demak, birinchi holat. Bu maxsus va yagona narsalar bilan. Biz olamda yagona bo'lgan narsalar haqida gapirganimizda the artiklini ishlatamiz. Misol uchun the earth yer, the Pacific Ocean tinch okeani. Ikkinchi holat. Bu ikkinchi marta tilga olingan narsalar bilan. Agar biz biror bir narsa haqida gapni ikkinchi marta gapirsak, the artiklini ishlatamiz. Masalan, I saw a cat. Bu gapda biz mushuk haqida birinchi marta gapirdik. Shuning uchun a artiklini ishlatdik. The cat was black. Bu gapda esa o'sha mushuk haqida ikkinchi marta gapirdik va the artiklini ishlatdik. Davom etamiz. Keyingi holat bu juda qiziq. The artiklini biz turli xil geografik joy nomlari, daryolar, dengiz va okeanlar, tog' tizimlari va ba'zi davlatlar nomlari bilan ham ishlatamiz. Misol uchun The Amazon. Amazonka daryosi. The Pacific Ocean. Tinch okeani. The Sahara Desert. Sahara sahrosi. Shuningdek, bizga tanish bo'lgan ikkita davlat. The USA va The UK davlatlari oldida ham the artikli qo'yiladi. Sizda savol tug'iladi. A va Z artikllarini qanday farqlasa bo'ladi? Tasavvur qiling, siz do'stingizdan yozish uchun ruchka so'rayapsiz. Agar give me a pen desangiz, biror ruchka ber degan bo'lasiz. Ya'ni sizga farqi yo'q qanaqa ruchka bo'lishi. Umumiy biron bir ruchka so'rayapsiz. Agar give me the red pen desangiz, aynan qizil ruchka kerakligini aytgan bo'lasiz. Shuning uchun ham a va n noaniq artikl, the esa aniq artikl. Do'stlar, bugungi darsimiz shulardan iborat edi. Agar darsimiz yoqqan bo'lsa, iltimos videomizga like bosing va kanalimizga obuna bo'ling. Ko'rishguncha, xayr.